Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, hurmatli vatandoshlar. Sizlar bilan har doimgidek Jamiki O'z kanali va sizlar bilan men Jamshid Uzoqov. Hurmatli do'stlar, hurmatli vatandoshlar, Jamiki O'z kanalining ashaddiy muxlislari va obunachilari hamda YouTube ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Bugun sizlarga Qashqadaryo viloyatida bo'lib o'tgan holatlarni sizlarga qo'yib ko'rsatmoqchiman. Sababiki juda ko'pchilikda xabar bor. O'tgan oy Ramazon oyi edi. Mana shu Ramazon oyida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev buyruqlariga binoan hozirda Qashqadaryoda uyga muhtoj, nogironi bor va ishga layoqatsiz insonlarga 31 ta xonadonga uy topshirildi va prezidentimizning topshirig'iga binoan Qashqadaryo viloyat hokimi Murodjon Azimov prezidentimizning topshiriqlarini bajargan holda 31 ta xonadonning kalitlarini Murodjon Azimovning o'zi, viloyat hokimining o'zi o'z qo'llari bilan shu insonlarga topshirgan videosini sizlarga qo'yib ko'rsataman. Avvalambor biz O'zbekiston Respublikasi prezidentini olib borayotgan mana shunaqa ichki siyosatlari va O'zbekistonda bo'layotgan yangiliklar va Qashqadaryoda bo'layotgan yangiliklarni sizlar bilan xabardor qilmoqchiman. Sababiki O'zbekistonda yashab turib, bugungi kunda ayrim insonlar chet el mamlakatiga chiqib olib, chet el mamlakat fuqaroligini olib, O'zbekistonda faqat mana shu kamchiligini kovlaydigan insonlar hozirda yo'q emas, bor. Sababiki bugun biz O'zbekistonda olib borilayotgan mana shunaqa ishlarni va mana shunaqa 31 ta oilani xonadonlik qildi, makonlik qildi. Albatta bu narsani o'zi bo'lmaydi. Juda ko'pchilikda xabar bor. Bir xona uy hozir qancha-yu va 31 ta xonadonni uylik qilish bu qancha? O'ylaymanki, bu yangiliklar sizlarga manzur keldi deb o'ylayman. Iloji boricha aka-ukalar, opa-singillar, bugun biz Jamiki O'z kanali nomidan prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev hamda Qashqadaryo viloyat hokimi Murodjon Azimovga o'z rahmatlarimizni va o'z minnatdorchiliklarimizni bildirib qolamiz. Sababiki Qashqadaryo viloyatida bo'layotgan mana shunaqa holatlar va o'ylaymizki, hozirda mana shunaqa uyga muhtoj bo'lgan oilalar juda ko'p. Va prezidentimiz shunaqa insonlarni bugungi kunda ko'zdan chekkaga qo'ymasdan shu insonlarni bugun o'yli qilgan ekan. Biz shundan xursandmiz. Chetda yurgan ayrim insonlar O'zbekistonda kamchiligini qidirayotgan insonlarga o'ylaymanki, O'zbekistonda olib borilayotgan yangiliklar, qilinayotgan ishlar, mana shunaqa oilalarni uy bilan ta'minlanishligi bu eng katta yangilik deb o'ylayman. Xullas aka-ukalar, opa-singillar, video ostiga bir donadan like bosamiz, videoni keyinroq qo'llab-quvvatlaymiz va kelgusi ishlarda prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevga biz yana ham ishonamiz va qo'llab-quvvatlaymiz. Imkon qadar har bir viloyatda, har bir tumanda bilamiz, uyga muhtoj oilalar ko'p. Shu insonlarni ko'zdan chetga qoldirmasdan shu insonlarga yordam beradi degan umiddamiz. Va shu qatorda Qashqadaryo viloyat hokimi Murodjon Azimovga ham tashakkurlarimizni bildirib qolamiz. Sizlar bilan Jamiki O'z kanali edi. Kelgusi roliklarda, kelgusi videolarda yana ko'rishguncha sog' bo'ling, omon bo'ling azizlarim. Prezidentimizning sovg'alari va shunday ro'za Ramazon kunlariga 31 ta oilaga prezidentimizning sovg'alari. Demak, 23 ta xonadon Sho'rtdan gaz kimyo majmuasi tomonidan yurtboshimizning topshiriqlariga ko'ra mana berilyapti. Ming rahmat Farhod aka Xo'janovga, mana quruvchimizga. Bu kishi ham 8 ta kvartirani 8 ta oilaga topshiryapti. Qanchaylar? Sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Fazilat Rajab. Qarsaylar bilan, chiroyli qarsaylar bilan opajonimizni olqishlab turamiz. Yangi xonadon muborak bo'lsin. Ko'p yillardan buyon orzu qilgan edilar. Bugun ko'chalarga sarson solganda yuradi. Yaxshi kunlarga xizmat qilsin o'ylar. To'ylar qiling bu o'ylarga, xudo xohlasa. Rahmat yapti. Rahmat. Sizga ham rahmat. Nima ish qiladi bu kishi? Usta, ha. Prezidentimiz berdilar sizga bu uyni. Rahmat yapti. Doim sog' salomat bo'ling. Sog' salomat bo'linglar. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar. Bo'pti. Rahmat. Abi kiramiz ham ko'raylik ham mayli. Yashash bu yerga endi xudo xolasa. Bolani o'qishini ham nazoratga olamiz. O'qishini ham mana hokimga aytganman. Tuman hokimi nazorat qiladi. Sani mana. Yo'q, mana shu. Otani olib, yaxshilab qaraydi.